Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Mazali shirlikka qo'l cho'zayotib, mana shuni saniq oxirgisi deya necha marta o'zimizga so'z berganmiz. Ehtimol naqd million marta bo'lsa kerak. Biroq ba'zilar uchun har xil bahonalar aslo kerak emas. Morgan Wardley ismli yosh qiz o'zi uchun ozish kundaligini tutdi va haqiqatan ham ajoyib natijalarga erishdi. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. Mazkur jarayon davomida u hammasi bo'lib 50 kilogramdan ortiq vazn tashlashga muvaffaq bo'ldi. Ozg'in tana tuzilishi bilan hech qachon ajralib turmagan Morganning vazni sog'lig'i bilan yuzaga kelgan jiddiy muammo tufayli ma'lum bir davrda butunlay izdan chiqib ketdi. 12 yoshga to'lganda Morganning tuxumdonlari olib tashlandi. Biroq oradan 2 yil o'tib, u boshdan yana bir yirik operatsiyani o'tkazishga majbur bo'ldi. Salomatligi bilan bog'liq muammolar tufayli u o'smirlik chog'idayoq menopauza jarayonini boshdan o'tkazishga majbur bo'ldi va qaytib hech qachon farzand ko'ra olmasligini bilgandan so'ng butkul depressiya holatiga tushib qoldi. Aytish mumkinki, shundan so'ng Morganda taomlanish bilan bog'liq fe'l-atvor o'tkir darajada rivojlanib ketdi va u bir yil ichida ortiqcha 32 kilogram vazn orttirib oldi. Uning hayoti yanada murakkab ko'rinish ola boshladi. Bu men o'zgartira olmaydigan narsalar edi, deb aytgandi qiz The People nashriga bergan intervyusida. 10 yoshdan boshlab Morgan mavjud bo'lgan yuzlab har xil parhezlarni amalda sinab ko'rdi. Biroq oxir-oqibat u qandaydir yangi bir usulni qo'llab ko'rishga qaror qildi va yordam so'rab Instagram ijtimoiy tarmog'iga murojaat etdi. Obunachilar yuzda Morgan o'ziga kerakli bo'lgan o'sha muhim daldani topa oldi. Men ozmoqchi ekanimdan barcha xabardor bo'lsa, men ulkan bir mas'uliyatni his etib turaman, dedi Morgan. Dan so'ng u oqsilga juda ham boy bo'lgan mutlaq yangi parhezni sinab ko'rishga qaror qildi hamda o'zi uchun shaxsiy murabbiy yolladi. Shunday qilib, u tez fursat ichida ortiqcha 11 kilogram vazndan xalos bo'ldi. 2015-yilda esa u oshqozonni qisqartirish bo'yicha jarrohlik operatsiya stoliga yotishga rozi bo'ldi. Bu o'ta murakkab operatsiya edi. Birdan men bu hayotda qilishim lozim bo'lgan ishlar juda ham ko'p ekanligini angladim va agar mening ortiqcha vaznim mazkur rejalarimga to'sqinlik qilgudek bo'lsa, bunga aslo rozi bo'lmasdim, dedi Morgan. Ma'lum miqdorda vazn tashlagandan so'ng qiz ortiqcha terini olib tashlash bo'yicha operatsiyani boshdan kechirdi. Uning vazni maqsad qilingan 65 kilogramga yetishi bilan Morgan tanani torttirish bilan bog'liq tartib muolajasidan o'tishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan va shu tariqa uning butkul o'zgarish jarayonini yakunlashni niyat qilgan. Shuningdek, Morgan sertifikatga ega shaxsiy murabbiyga ham aylandi va u insonlarning turmush tarzini o'zgartirib, ularni ilhomlantirish yo'lida astoydil mehnat qilishga qaror qildi. U boshqa insonlarni ortiqcha vazndan xalos etishga yordam beradigan o'zining shaxsiy biznesini yo'lga qo'ymoqchi. Uning qanchalar mashhur bo'lib ketganligini inobatga olgan holda xohlovchilar topish borasida Morganda hech qanday muammolar yuzaga kelmasligi aniq. Ayni paytda o'z hayotini tubdan o'zgartirib yuborishga erishdi hamda boshqalarga ham buni o'zi kabi qoyil maqom darajada uddalashlikka chin ko'ngildan ko'maklashmoqchi. Bizda hozircha shular edi. Xayr, salomat bo'ling.
Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda gejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.